Seni mana bu dorilarni olib ichib turasiz, chiqib turavering, xo'jayiningizga gapim bor edi. Tinchlikmi, doktor? Ayolim ahvoli og'irmi? Sizga qanaqa aytishni bilmayman, xullas, uzog'i bilan 6 oy, bo'lmasa 3 oy umri qolgan. Ayolingizga yaxshilab qarang. Tushunmadim, doktor. 3 oy dedingizmi? Tinchlik ekanmi, adasi? Hammasi zo'r ekan. Yomonga o'lim yo'q deyishadi-yu. Ketdi, tez tez yur. Manga qara, onasi, doktor sanga nima degandi? Borsan yot, hech qanaqa ish qilma, man o'zim yuvib tozalab qo'yaman. Voy, adasi, o'zi arzimagan shu. Doktorlar gapiraveradi, man yaxshiman. Adasi. Bunga e'tibor berma, onasi, bu hech narsa emas. Kel, undan ko'ra dorilaringni ichib ol. Yot endi, bo'ldi. Uzog'i bilan 6 oy, bo'lmasa 3 oy umri qolgan. Ayolingizga yaxshilab qarang. Alloh sabr bersin. Bugun uchinchi kun, asrdan ham o'tdi, odamni ham уже kelmasa kerak, sekin yig'ishtira qolamiz a. Mana unda yetib chiqay hozir. Biza ham sekin ketdi endi. Bugun uchinchi kun ekan, odamlar ham kamayib qoldi. O'zingni qo'lga olgin, unaqa ko'p siqilmagin. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, akajon. Haligacha ishonolmayapman. Tuppa tuzuk yurgandilar.